Nabat'ta iki hafta birlik otamız. Bu avtomobil hakkında Tesla bu. Tesla. Namı Tesla diye maşine. Dar vaxtı mamına narkını yana bir bar etip otu. 42.000 AQŞ dolara. Bu Tesla degan avtomobilimiz. Ha, bu bizni Tesla avtomobilimiz. Bu en full oil komplektatsiyada dual motor, long range batareykasi bilan jihozlangan, ya'ni long range bu uzoq muddatga yetadigan akkumulyator bilan jihozlangan. Bitti to'liq zaryadkada 580 km gacha yursa bo'ladi. 580 km bemalol bo'lsa bo'ladi, 580 km bemalol yurib o'tasiz. Dual motor, tor prevodli, to'rtta balonni tortadi. Eng hozir top weight avtomobillardan biri bo'ldi hozir bu. Bu ham o'sha qolganlarga o'xshab bir xilda quvvat olsa kerak, maxsus qurilmada 30-40 daqiqa. Albatta. Xonadonda 8-10 soat. Xuddi shunaqa bir xilda zaryadlanadi. Bu Tesla avtomobilimiz 2021 yil 10-oyda chiqarilgan, ishlab chiqarilgan. Ishlab chiqaruvchisi qayer? Ishlab chiqaruvchisi Amerika. Amerika Qo'shma Shtatlari olib kelindi bu. Elon Musk mazgisini qotirib ishlab chiqargan mashina mana shu bo'ladi. Albatta, albatta. Xo'p, narxi qancha bo'ladi endi? Narxi buni 81.000 AQSh dollari. 81.000 AQSh dollari ekan. Men ichkariga obzorga o'taman. Lekin bitta narsani aytishim mumkin, hurmatli tomoshabinlar, nimagadir Tesla'ning ichi zerikarli. Bilmadim, nimaga, lekin ichi juda ham zerikarli buni. Ano boshqa avtomobillarga o'xshab har xil tugmalar bilan ko'paytirmagan mana. Oynaning o'zi romsiz oyna shaklida ishlab chiqarilgan. Osha avtomobil uchun kerakli bo'lgan osha yon, orqa, oldi oynalarni ko'tarish, ko'rasizlarmi, umuman hech narsa yo'q qolmadi ana. Oynasini tushirib qo'ydim. Shunaqa holatda. Bu avtomobil ko'rishingiz mumkin. Osha mana bu orqali monitor orqali ko'p narsani hal qiladi. Osha besprovodnoy zaryadka nuqtalari, osha ichidagi narsalar hammasi joylashgan. Bu yerda bari ham bor, barini ichida ham joy bor. Bu bar, bar shuni ko'rsatdim. Avarinka tepada eng qizig'i. Nimadir bo'lsa tepaga bosib avarinkani yo'q qilasizlar. Shunaqa avtomobil. Mana bu yoqlari mebelniki o'xshaydi. Nimagadir Tesla zerikarli, lekin kash sifati boshqa tomonlama, bu boshqa elektromobillarni hozirgi kunda yengib o'tadi. E'tibor beringlar, telefonga o'xshaydi mana bu yog'i ham. Ya'ni 506 km masofa bor, o'sha sizlar tezligingizni qayerdan ketayotganingizni, qancha ketayotganingizni ko'rsatadi. Qayeri ochiq, qayeri yopiq, qayerdan quvvat oladi, hamma narsani ekranni o'zida ko'rsatib turadi. Bluetooth orqali telefoningizga ulasangiz bo'ladi, boshqa media tizimlardan bemalol ishlatsa bo'ladi, yoki bo'lmasa o'sha kamera orqali mana oldi kamerasini ko'rishingiz mumkin. Men oldi kamerani yoqdim. Bu orqa kamerasi, bu yon tomonlama olingan, bu esa ya'ni 360 gradusda bemalol avtomobilni joylashuvini ko'rishingiz mumkin. Kameralar xuddi mana shu tarzda joylangan. Ko'rdinglarmi? Va bu yerda o'sha kerakli bo'lgan barcha narsalar jamlangan o'sha avtomobillar. Hattoki o'yin o'ynasa ham bo'ladi bu avtomobilda. Elon Musk shu darajada ishlab chiqargan. Ovozini bir ko'rarmi degan buni. Oriyat FM'da turgan ekan. Xullas, mana shunaqa narsa. Mana bu qayerda turganinglar xarita. Ya'ni ko'rishinglar mumkin, Ajim Motors qayerda joylashganda. Mana shu xarita orqali ham turib ko'rishinglar mumkin. Ya'ni tayyor lokatsiya sizlarga. Telefonga qarab o'tirmaysizlar, tayyor lokatsiyani urasizlar, xohlagan joylarga yetib olasizlar. Lekin hamma jamlanma o'sha monitor ichida. İnsonga yoqadigan jihati shu. O'z avtomatik ravishda yoqiladi. Va bu ham o'sha oynasi avtomatik ravishda ochiladi, orqada qo'yilayotganda ham
Kojin sidenya polni orqaga qaratilgan, ishlar hamma narsasi joyida, orqaga ham o'sha boshqa elektromobillardek narsa. Polni panorama. Tepa lyuk polni panorama ketdi. Pol panorama mı ki? Yok, polni panorama. Toliq panoramalashgan. Orqasini ochamiz. Orqasida mana shuncha joy bor. Mana orqasini ko'rishingiz mumkin. O'sha zaryad berish qurilmasi Tesla'niki, o'ziga xos tarzda ishlab chiqarilgan Yevropa komplektatsiyasida avtomobil o'sha xonadon sharoitida zaryadlashingiz mumkin. O'ziga kerakli bo'lgan narsalarni qo'ygan, orqani ochamiz. O'sha zaryad berish qurilmasini narsasi va orqada ham yaxshigina joy bor. Nima bosamiz? Tugmasini o'zi sekin yopiladi. Qalay? Zo'rmi? Davom etamiz. Sizlarga ko'rsatadigan yana 4 ta avtomobilim bor. Mana shu 4 ta avtomobilga sizlar bilan tanishtiraman. Bunga ko'p ham to'xtalmayman, chunki bu oldingi obzorlarimda bor edi. Build your dreams, ya'ni orzuingni yarat. Orzuingni qur deb yozib qo'yibdi. Bu avtomobil lekin juda ham zo'r. Shaxsan menga bu avtomobil yoqadi. Bu bizani BYD Hanq nomlangan avtoulovimiz. Bu Xitoyda eng popularniy avtoulovlardan biri. Bu ham polni to'pli komplektatsiyada juda ham navrutlari juda ham ko'p. Buni yurish masofasi 500 kilometrgacha polni zaryadkada yuradi. 4ta balloni, 4ta ballon tortadi, 4ta privodni va 3.9 sekundda 100 tezligi masofaga chiqadi. Deyarli 4 sekund ekanda 100 ga chiqib ketishi. Deyarli 4 sekundda 100 tezligini Tesla oxirgi modelda chiqargan, u modelni o'zi ham 2 sekundda zo'rga chiqotdi. Mana shu modelni o'zi menimcha 4 sekund atrofida chiqadi bu ham. U bilan bir xil, ya'ni bu Tesla'ni raqobatchisi hisoblanadi. BYD ham ko'pincha mana shu Tesla'ni raqobatchisini ishlab chiqaryapti. Bir zaryad olishda qancha yuradi? Bir zaryad olishda 506 km yuradi masofada. 506 km masofa yuradi. Zaryad berish haqida gaplashmaymiz. Hammasi bilan bir xil. Albatta, bir xilda zaryad olaveradi. Balonimiz nechtali ekan? Balonimiz 19 tali. 19 tali balon, yirik balon qo'ygani, lekin diskani ham juda ham zo'r ishlab chiqargan. Tormoz tomonlama gapsiz bo'lishi mumkin emas. Men buni oldingi obzorlarimda ko'rsatganman. Shuning uchun endi xafa bo'lmasin bu mashina ham. Ichini bir ko'rsataman. Yo'q, buni ichi umuman boshqacha ishlangan. Koja, umuman alohida ishlagan buni. Mana buni qaranglar joylashuvini. Tesla kropkasi desa, bu hamma joyini kropka qilib tashlagan. Tugmali avtomobil. Ichiga o'tirmayman, lekin mashinaga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Monitor o'sha haydovchi uchun avtomobil ekrani, hamma kerakli bo'lgan kontrollar bor. Majihanda. Mana qo'shimcha ovoz kiryapti desanglar, mana shu salonning o'zida xodimi bizga yoritib beryapti, salondagi odam o'zi. Mana barcha narsalari bor. Ha, darvoqa bu Eko tizimda Eko, Sport va oddiy rejimda yuradi. Eko rejimda yursa 50% quvvat tejaladi. Sport rejimda yursa tezlik juda ham tez yurish mumkin, lekin shu bilan birgalikda quvvat tezroq sarflanadi va oddiy rejimda o'sha o'zini standart rejimida yurib bera oladi. Mashina hamma komplektatsiyalarni o'z ichiga olgan, lekin bu boshqa mashinalardan umuman farq qiladi. O'sha salonni nimasidan firmasini o'zidan tonirovka qilingan mashina. Maxsus tonirovka qilinmagan. Bu orqasida bo'lsa, nima, yo'lovchilar uchun ekran bor, maxsus joy bor. Bar bemalol ishlatish mumkin. Bu yerda ham maxsus joy bor. Ko'rindimi yo'qmi bilmadim, tomoshabinlar. Bu yerda ham maxsus kichik ekrancha joylashtirilgan. Xullas, avtomobilga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Build your dreams.
Orqasi ochildi. Xullas. Mana barcha kerakli narsalar bilan jihozlangan o'sha avtomobillar. Yorilib qolsa baloni, yamaydigan maxsus qurilmasi, dam berish qurilmasi, zarar berish qurilmasi. Ham nimadir. Lekin jaketlar, avtomobilning maxsus jihozlari hammasi komplektatsiyada bor. Lekin buni nimagadir tugmasi yo'q ekan. Marhamat. Olishingiz mumkin. Endi bu avtomobilga o'tamiz. AJ Motors'dan yoritayapmiz. Xo'p. Bu mashinaga bir alohida obzor berishimiz kerak, lekin gabaritiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu mashinamiz Xitoyda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz kompaniyasi bilan Samesni Xitoy ishlagan. Ya'ni Mercedes kompaniyasi bu avto ulovi polni dizaynerski anaqasini o'zi ixtiro qilgan, motorlariga kelsak, Xitoyda ishlab anaqa qilingan, Samesni qilingan. Buni nomi Denza. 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 Juda ham topuy mashina, topuy komplektatsiyada Denza Performance. Ya'ni eng fulloy variantda 4 ta balonni tortadi buni ham. 4 ta privodli diskalar 22 abyomli 22 o'rtoqli. Kattaligini ko'rasiz ham. Tiyalari ham baland turadi, mashina juda ham bahaybat. Rus kishining juda ham chiroyli mashina. Xo'p. Narxi qancha buni? Narxi buni 76 ming AQSh dollari. Bu Tesla dan arzonmi? Albatta, Tesla'dan arzon. Bitta zaryad olganda qancha yuribdi? Bitta zaryad olganda 500 kilometrgacha, 500 kilometr masofada yuribdi. Zaryad berish vaqti bir xil. Zaryad berish vaqti bir xil, albatta. Tushunarli. Demak, Denza, mana ko'rasizlarmi, Amerika Qo'shma Shtatlari o'sha bilan Xitoy bilan samimiy birgalikda ishlaydi. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Germaniya bilan emasmi bu? Yo'q. Germaniya bilan, ya'ni shu Germaniya bilan BYD Han, mana bu BYD Han mashinani ishlab chiqargan zavodda ishlab chiqarilgan bu. Aha, bitta zavodda ishlab chiqarilgan. BYD Han ni akkumulyatorini hozirgi kunda Tesla avtomobiliga qo'yilyapti. Hozir shu vaqtga kelganda so'rab ketay, bularga garantiya qancha berilyapti hozir? Bularga garantiya hozir O'zbekistonda 2 yil berilyapti, servisni garantiya yoki 50 ming kilometr probeggacha. Tushunarli. Denza nima qilgan ekan bu Mercedes salonini bitta ko'ramizmi? Xitoylilar mashina saloniga qiziqdim lekin. Ho-ho. Assalomu alaykum deb ochilyapti-yu bu. Hoppa. Mana bu o'sha eshikni ochib yopish mashinasini ko'rsatadi. Mana o'rtoqlar, polni kontrol uchun joylangan hamma narsasi bor. Bu hatto o'sha kichik yoshdagi bolajonlar o'tirishini ham ko'rsatib bera oladigan avtomobil hisoblanadi. Orqasini ochish, yopish, oldisini yoki bo'lmasa o'sha harorat hamma narsasini kontrol qilib beradi. Podagrev, sidenya, klimat kontrol, hamma narsa joylangan avtomobilda bitta o'tiraylik. Voy, do'at. Nima do'atdi bu? Boshqachaman do'atdimi? O'zgachaman do'atdimi? Ovoz tushirish, ko'tarish. O'sha kerakli narsalar, mikrofon, mod, emblema mana qaranglar. O'sha telefon uchun ishlatiladigan hamma narsalar, bu ham o'sha hamma kamerani bir deganda ko'rsa bo'ladi. Cruise control bor, buni ham o'sha boshqa narsalar ham o'rnatilgan. Umuman o'sha Mercedes-Benz ning kerakli hamma narsasi va ulkan monitor bu yerda. Xo'sh, simsiz quvvat olish joyi bor, o'sha avtomobilni yoqish, o'chirish uchun tugma, skorost, parkovka, barcha narsalari. Avtomobillarni pastga tushib yotganingizda maxsus rejimga o'tadi. Bu ko'rasizlarmi, avtomobil loyli yo'ldan yoki bo'lmasa yaxshi bo'lmagan yo'ldan, sifatsiz yo'ldan yursanglar ham maxsus rejimi bor. O'sha qolgan rejimlari ham o'zida joylangan. Avtomobil o'sha ikki yon chizig'ini kontrol qilib yurish funksiyasiga ega. Bu eko tizimda haydasanglar, sport tizimda haydasanglar va oddiy rejimda haydasanglar bo'ladi. Barda USB-lar, hamma narsalari bor.
Tepa. Tamam. Panorama. Burası lan. Sizin yalnız. Koca iken. Yap sos, vuruşu mümkün olmaz. Maftan bildi adam turgusu kimi değil. Oldu led eken bunu. Led çırağları oradan tırgen. Arkasını bırak oranıza. Yani arkadaki yolcu kanaka kuleleri var. Arkada yolcu için hama kuleleri var. Oşa kereli olan kalonkala ikteden hatta ki bana oşa bu uçuriyatlı ki ben bu yine bitti riyat var. Ama onu uçursaylar yakışıkını joy buladı. Arkada en bagaj. Bu da oşa haftan bile arkada oturup başarıp yetişiyle mümkün bugün narsala var. Uçuriylikçe bana kolu koyup yetişiyle mahsus narsa kalın gel. Xullas. Avtomobillar komplektatsiyasi juda ham zo'r. Orqasi ochilyapti endi men orqasini nima qilmayman chunki otda nima qo'yishgan lekin benzinni o'zini narsasi mana zarar berish qurilmasi bor. O'sha bu menimcha ichida kerakli narsalar bor. Lekin mana bemalol korobkada boshqa narsalarni joylasanglar bo'ladi. Sig'adi degan ma'noda bor. Mana bu sideniya, ya'ni orqadagi sideniyalarni nazarda tutgandim. 3 qator o'rindiqli, ya'ni 7 kishiga mo'ljallangan avtomobil. Ko'rishingiz mumkin. O'zi kerakli narsa hamma komplektatsiyasi bu yerda ham joylangan. Xo'sh. Yopamiz. Yopilyapti. O'rtoqlar, mana shunaqa mashinalarni bugun sizlarga ko'rsatdim. AJ Motorsga kelsanglar, umuman avtomobillar yomonlari bor. Agar qiziq bo'lsa, men kengi kelganimda mana shu avtomobillar. Bu umuman boshqa Volkswagen avtomobil. Umuman boshqa avtomobil va bu yoqda turibdi yana bitta avtomobilimiz. Mana bu avtomobil, mana shu avtomobillarni obzor qilib ko'rsatib beraman. Yana bir videoyimda. Men hozir salonni ichini ko'rsatdim. Demak, hurmatli tomoshabinlar, hozir so'raganim bo'yicha bu avtomobillarga rassrochka yoki kredit masalalari yo'q, faqatgina naqd pulda muomala qilinadi sizlar bilan birgalikda. Kelinglar, xarid qilinglar, manzilni tushuntirdim deyarli o'sha Nurafshon yo'li. Avtomobillar qatnovi bo'ladigan joy. O, pastroqda servis center joylashgan. Aynan bu yoqdan kelishinglarda Oqtepa krugidan Nurafshon yo'li bilan kelishinglarda Samarqand darvoza ko'chasi tomonga chiqib ketish yo'li bor. Aynan shuni o'rtasida desak ham bo'ladi. Bu salonda. Kelsanglar o'zi ko'rinib turibdi. Ja tanimasanglar, mana shu Volkswagen'dan tanishsizlar. Keyingi videoda mana buni izoh qilib beraman. E'tiboringlar uchun rahmatlar. Buguncha shu. Omon bo'linglar.